Assalomu alaykum. Bahor fasli ko'pgina imkoniyatlar eshigini ochadi. Xitoydan quritilgan gullarni sotib olish o'rniga tayyor o'rik gulidan gerbariy tayyorlash usulini o'rgataman. Buning uchun bizga eskiroq bo'lgan kitob kerak bo'ladi hamda o'rik gul barglari. Ularni kitob orasiga terib chiqamiz hamda bir hafta mobaynida